Assalomu alaykum, qadrli beruniyliklar. Sizlar bilan Atomy kompaniyasining Beruniy filiali va bizlarning mahsulotlarimiz Atomy tonigi va Atomy soch uchun yog'i bo'ladi. Ushbu ikki dona mahsulotimiz haqida ma'lumotlar berib o'tsam, bu mahsulotlarimizning foydali taraflarini aytaman. Tonigimizning foydali taraflari shundaki, 90 kun davomida bu narsadan foydalanasiz va sizda yangi sochlar unib chiqishni boshlaydi. Ikkinchi mahsulotimiz Essential soch yog'i hisoblanadi. Ushbu yog' sizning sochingizning jilovdorligini va rangini o'zida ushlab turadi. Bundan tashqari, bu ham sochingizning o'sishine yordam beradi hamda soch tomirlarining mustahkam bo'lishine yordam beradi. Keyin singan sochlar uchun ham foydasi bor deb aytiladi. Ushbu ikki dona mahsulotimiz haqida hozircha beradigan ma'lumotim shu, biroq bundan-da ko'proq va batafsil ma'lumotni bilib olish uchun bizlarning Telegram kanalimizga obuna bo'lishimiz mumkin bo'ladi. Telegram kanalda bo'lsa bioda qoldiraman. Unutmang, Atomy kompaniyasi siz va sizning oilangiz haqida qayg'uradigan kompaniya hisoblanadi. Va bizlarda hali bundan ham ko'p mahsulotlar bor. Bizlarning challenge'imizni kuzatib boring va keyingi mahsulotlar haqida ma'lumotlar oling. Bizlarga obuna bo'ling.